Moskva jome masjidi. So'nggi yillarda muhojir musulmonlar sonining Rossiya poytaxtida keskin ko'payishi ortidan Prospekt Mira mavzesida joylashgan bu inshoot sanoqsiz tilamchi, gadoy va pulsiz joysiz qolganlarni ham o'ziga jalb qila boshladi. Kunlardan bir kuni masjid yonbiqinida turgan hijobdagi ayol bizning e'tiborimizni o'ziga qaratdi. Kichkina bola rasmini ko'tarib olgan bu opaxonni ko'rib unga so'm chaqa tashlab ketayotgan muhojirlar ham kam emas edi. На протез нужен, нет обоих ног. У меня с собой нету, я бы дал еще с удовольствием. Bu ayolning nima uchun u yerda turganini bilishga bizni undadi. Shu tariqa biz asli buxorolik Fatima opa qismati haqida tingladik. Elektrga urganida ukam bilan ikkovni protez birinchi marta Moskvaga qo'ydi. Xuddi o'zini oyoqchasiga o'xshab yuradi-da. Bu yerga qo'yganimizga yaxshi protez qo'ygan edi. O'zimizga protez qo'ydi. U protez bilan yura olmayapti-da. Sirkovdan o'ris yordam berdi bizlarga. Keyin kolaska berdi, birdan. Internetga shunday nima qilib, kolaska 3ta kolaskani nima qildi? Yana bechoralar aytadi, qaysim Ozodbekka ma'qul bo'lsa, ana shu kolaskani oling deb berdi, bitta kolaska ham berdi. O'zbekistonga ham yordam beryapti, pensiya beryapti ballarga. Baribir ham o'zingiz bilasiz-ku, yetmaydi. Protezi to'g'ri kelmayapti-da. Ha, shu protez endi bilasiz-ku Moskvani protezi qandaqa. Keyin bitta bola ham ko'p yordam berdi qo'qonlik bola mashinasi bilan olib borib, olib kelib, Lemyusga kirsin, ana shu ham ko'p yordam bergan. Yordam bergan odamlar yuzda kirsin, ballarini rohatini ko'rsin. Kim yuragidan bir so'm bersa ham bizlardan qaytmasin, Xudodan qaytsin.